Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, My House kuzatib olayotganlar. Bugungi obzorimizda Mirzo-Ulug'bek rayonida joylashgan 2.5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy video obzorini qilib beramiz. Haytik stilda qurilgan uy. Xonalari soni 5 ta. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan, 1-chi, 2-chi qavat va imoratning eng tepa qismi terrasa. Fasad qismi eniga 12 metrli tashkil qiladi. Hovli tarafdan shunaqa fasad ko'rinishiga ega bo'lgan imorat qurilgan. Ko'cha tarafdan hovliga kirish uchun alohida avtomat darvoza va eshik o'rnatilgan. Bitta mashina sig'adiganlik joyi bor, navesi tegida. Hovliga kirish uchun alohida darvoza, alohida eshik. Eshik orqali hovliga kirganimizda chap tarafda hovli qismi uchun hojatxona, oldida yozgi oshxona joylashgan va uning yonida sharshara. Yashil hudud uchun ajratilgan joylari shaxmatli qilib ekilgan. Bu uyga 3 ta faza kirgan, yaqinroq kelib ko'rsataman. Ahamiyatga ega bo'lgan narsalardan bittasi. Mana hovli qismida shit yig'ilgan va 3 ta faza bor. Bitta fazada to'q bo'lmay qolsa, mobodo boshqa fazaga avtomat ravishda o'tadi. Endi imoratning ichiga kiramiz. Planirovkasini remontlari bilan tanishtirib chiqamiz. Imoratning ichiga kiramiz. 1-chi qavatda zal mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va oshxona joylashgan. Imoratga kirganimizda o'ng tarafda oshxona. Kuxunli garniturlar yasatilgan kattagina oshxona. Texnikalar bilan jihozlangan. Bu joyda stroyni xalay deylik. Bosch firmasiga tegishli bo'lgan texnikalar o'rnatilgan. Duxovka, mikrovalnovka, pech. Bu joyda pasuda moyka, idish tovoq yuvish uchun mashinalar ham joylashtirib qo'yilgan. Gazovi plita. Uyitishga hammasi Bosch firmasiga tegishli. Patologgacha kuxunli garniturlar yasatilgan. Patologga balandligi 3 metr 30 santimetrni tashkil qiladi. Imoratga kirganimizda chap tarafda kattagina zal. Zallar razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metr. Pardalarigacha ilib qo'yilgan chiroyli lustralar taqilgan. Afterski proyektda qurilgan uy dizaynerlar ishlagan, ranglari hammasi joy-joyida keltirilgan. Namafon tizimlari bor, kameralar o'rnatilgan, ortiqcha xarajat qilishga hojat yo'q. Bu joyda 1-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Birinchi qavatda joylashgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu yotoqxonaning razmeri uzunasiga 4,5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda kichikroq orqa hovlisi bor. Bu xonaga yorug'lik tushishi uchun shu joydan eshik qoldirilgan. Har bitta qavatga alohida shunaqa shitli yig'ilgan elektrikli shit. Endi zina orqali 2-chi qavatga ko'tarilamiz. Zinalarga podsvetkalari o'rnatilgan. Ya'ni qadam qo'yish bilan datchik dvijeniy darrov shunaqa zinaning tagida podsvetkalari yonib boradi. 2-chi qavatga ko'tarildik. 2-chi qavatda 3 ta xona joylashgan. Bitta balkon. Xonalar joylash tartibi 2-chi qavatga ko'tarilganimizda o'ng tarafda ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona va chap tarafda yana 2 ta yotoqxona joylashgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz.
Uglavoy yer uchastkasiga qurilgan uy. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida garderob uchun alohida bitta xona ajratilgan va alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Garderob uchun ajratilgan xonaning ko'rinishi bu joyda shu xonaga tegishli bo'lgan yuvinish xonasi. Uglavoy yer uchastkasiga qurilganligi sababli mana yon atroflarida katta-katta panoramali vitrajli oyna romlari bor. Bu xona juda ham yorug' bo'lib turadi. Bu joydan balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Juda ham tinch mahallada joylashgan, yon atrofni ham ko'rishingiz mumkin. Ariqda suvlar oqib o'tadi. Bu joylar anchagina salqin, shaharga qaraganda 3-4 gradus salqinroq yuradigan joylar. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu yotoqxonaning razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda alohida rezetkalar tashalgan va internet kabellari o'tkazilgan. Ya'ni bolalar uchun ajratilgan xonada bir burchagida alohida o'zini kompyuterni stoliga uchun mo'ljallangan. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Bu joyda yana bitta kattaroq yotoqxona joylashgan. Bu yotoqxonaning razmeri uzunligiga va eniga 5 metr. Endi imoratni eng tepa qismiga ko'tarilamiz. Terrasa qismi. Imoratni eng tepa qismida mana ko'rsatib turgan joyimizda terrasa hoz bu joylariga ham chiqaman va chap tarafda katelni o'rnatilgan. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan kichikroq terrasa. Endi katelniga kiramiz. Yaxshi do'q konturli katel o'rnatilgan, alohida stabilizator, avtomatikalari alohida, gazli boiler, qator ketgan nasoslar, rasheditelni bak. Demak, bu katelning ko'rinishi bo'ldi. Bu ko'rsatgan uyimiz Mirzo Ulug'bek rayonida joylashgan Orientir Vayenni gospital. Ikki yarim sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoni umumiy kvadraturasi 250 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalari soni 5 ta. Ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona, shundan bittasi ota-onalar uchun ajratilgan, ikkitasi bolalar uchun ajratilgan yotoqxona bo'ldi. Birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu uy narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Bu uyga qiziqadiganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol, bexijolat murojaat qilishingiz mumkin.